Assalomu alaykum, hurmatli Halim Smart obunachilari. Bizda ozgina ishlangan hamda rabochiy telefonlar bir qator narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, birinchi telefonimiz har doim legenda bo'lgan iPhone'lardan boshlaymiz. Xo'p, iPhone 12 Pro telefonimiz, korobka hujjati bor, 128 tali, 80 yonkisida holatlarni ko'rishlar mumkin. Holatlar o'ta ham tiniq holatda. Ushbu telefonimiz Amerikada o'tkazilgan ishlashlar cho'tki telefonimizda. Xohlagan shaxs xizmatlarni qilib beradi. Telefonimiz oxirgi narxlar bilan 420 dollarga xarid qilishlar mumkin. Korobka hujjatligisi bor. 12 Pro. Hop, keyingi telefonimiz iPhone 12 ning o'zi 320 dollarga shunaqa svetini xohlaganlarga opa-singillarimizga ham taklif qilamiz. Chunki svetini ham ishni svetda. Hop, buni yonkislarni bir qator sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. 128 tali Koreya regionidagi yonkisi 89 juda ham zo'r, chunki 12 ning holatiga qaraganda 89 yonkisi juda ham zo'r holatda. Telefonimizni 320 dollar qilib beramiz. Holatni ham ko'rishlar mumkin, hech qanaqa petnolari yo'q. O'ta ham ideal. Xo'p, keyingi telefonimiz iPhone 11 Pro Max. Telefonimiz 91 yonkisida 256 tali korobka hujjati bor, Amerikadan o'tgan. Holatlarni ko'rishlar mumkin, ishlashlari ham zo'r. Telefonimizni 375 dollar qilib beramiz oxirgi narxlar bilan. Hop, keyingi telefonimiz ham iPhone 11 Pro ko'rishlar mumkin, 280 dollarga korobka hujjatlisi, 64 tali 80 yonkisida holatlarni ham ko'rishlar mumkin. Tushiramiz buni, ozgina qiyin bo'ladi korobkasidan chiqarish. Ko'rishlar mumkin, ekranlari ham top toza, xudo xohlasa ishlashlari ham zo'r. Pulimizni 280 dollar qilib beramiz. Amerikalardan o'tgan holatda chiqarib qo'ya olaylikda. iPhone 11, iPhone 11 Pro so'rab yurgan tanishlarga videolarni jo'natib qo'yasizlar. Aytgancha manzilimizni eslatib o'tamiz. Andijon viloyati Shahrixon tumani, Makro 2 qavat, 21 do'kon. Bo'lmasa yana bitta 11 Pro ni ko'rsatamiz. 210 dollarga xatiga. 210 dollarga. Arzon narxda. Hop, telefonimiz oynasi hali ishkan. Hop. Neizvestni detal bor. Koreya region 64 tali. Hop. Ozmoz ekran o'ynalishganiga ozmozlar bo'ladi, batareya kelishgan ekan. Shu telefonimiz atigi 210 dollarga xarid qilishlar mumkin. Endi hali Oppo'ni ishlataman deb yurganlarga 87 64 tali Amerikada o'tgan 285 dollar. Oppoq svet ishlataman deganlarga. Hop, keyingi telefonimiz iPhone 11. Hozir ko'p Instagramda ham chiqyapti legenda deb. iPhone 11 telefonimiz 85 64 tali holatlarni ko'rishlar mumkin, o'ta ham tiniq. 255 dollarga qilib beramiz. Ne? Необычный цвет сурагеллаги 81 юмкста 64 тали 11 амаз 255 бе. Ок 11 ланы сурагеллаги 2 табар 220 хамда 265 ке 265 лиги 86 юмкста 64 тали 265 доллар. Бунымыз Xo'p. 64 tali xotira ekan. 64 GB xotira. Batareykalari keladigan bo'lsak, batareykalari 75 yonkisida. Ushbu telefonimiz 220 dollar qilib beramiz. Pasti normal XS tipida iPhone 11 larimiz. Juda ham zo'r naqdada hozir. Qora svetda 245 ga 64 tali 77 yonkisida ham yuradigan holatda. Ko'rishlamiz. Xo'p, endi bular oxirida aytib o'tamiz.
iPhone XS telefoni hamma yo'q, radmi holatda 80 yumkusda Face ID turtuvlarda ishlaydi. 64 TL telefonimiz, holatlari o'ta ham tiniq, ko'rishlar mumkin. Ushbu telefonimizni 2 million 350 ming so'm qilib beramiz. Oxirgi narxlarda iPhone XS o'zi ham bor. 100 usulini qo'yilgan bezimaga holatda telefonimiz 64 TL. Ko'rishlar mumkin, Face ID yo'q bunda. Bunimizni 1 million 550 ming so'mga beramiz. SE 2020 74 yomkisida 64 TL 1 million 650 ming so'mga. SE bilmaganlar uchun SE почти 11 bilan bir xil ishlab beradi. iOS 18 da ham ko'taradi. Chunki bunda iOS 18 bo'lishi kerak. iOS 18 o'rnatilgan. iPhone XR telefon. XR'ga qiziqadiganlar ham bor. Oramizda bir qator kommentariya yozib qo'yinglar. Neizvestni detal bor. RMA region 64 tali. Batareyka yomkisiga keladigan bo'lsak, minus, ya'ni batareyka olishga yomkisdan muammo qilmasa, maza qilib bosib PUBG'ni bosaverasizlar, o'zingizlarga qulaylik yaratib, zaryadkada ham o'ynasanglar bo'laveradi, chunki bu yomkis tushmaydi. 1 million 750 ming so'm qilib beramiz. Ushbu telefonimizni. Hop, keyingisi iPhone 8 Plus. iPhone 8 Plus telefonimiz. Bunimiz ham ancha legenda, chunki PUBG'ga juda ham zo'r telefon. Batareyka quvvati 100 yomkisda. Hop, xotiralarga keladigan bo'lsa 64 tali ishlashlari zo'r. 1 million 650 ming so'm qilib beramiz. Ushbu telefonimizni. Yana bitta 8 plusimiz bor. Oq svetda. Bunimizni ham yomkislari o'rtoq ko'raveramiz. 64 tali 75 radno yomkisda. Ushbu telefonimizni 1 million 550 ming so'm qilib beramiz. iPhone 8 o'ziga qiziqadiganlarga 1 million 450 ming so'm bor. Gold svetda, holatlari tiniq, ko'rishingizlar mumkin. Bunimiz ham xotiralari bilan bir qator uydilar bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Birinchi o'chog'i batareyka 100 usulini olishgan. Hop. Koreya region 256 TL ekan. 256 TL iPhone 8 telefonimiz, hattiga 1 million 450 ming so'm. Korobka hujjatli iPhone XS hamda X telefonlarimiz, iPhone XS telefonimiz 75 yomkisida 64 TL 2250 ming so'm va iPhone XS'imiz 76 yomkisida 64 TL 2050 ming so'm. Ko'rishlar va holatlarda korobka hujjatlari bor telefonimizda. Yana qo'shimcha do'kon tomonidan garantiyalar beriladi telefonlarimizga. Hop, endi bo'lmasa iPhone 7 pluslarni hamda 6 pluslarni olamiz. Hop, birinchi o'chirda iPhone 7 plus telefonimiz. iPhone 7 plus ko'rishlar mumkin. Xotiralari 128 talik. Batareyka quvvati esa 100 usulini qo'yilgan. Ushbu telefonimiz 1 million 350 mingga olib ketsanglar bo'laveradi. iPhone 7 Plus 100 yomkisida 128 TL 1 million 350 ming so'm. Buni ham narxlari bir xil. 100 dollarga bezimaka 128 TL 100. Hop, iPhone 7 Plus mana 73 yomkisida 32 TL 1 million 150 ming so'mga. Va 450 ming so'mga iPhone 7 Plus telefon 300 ming so'mga raqsati bor. 300 ming so'm atrofida. Chunki bunda sim karta o'qimay qo'ygan, через Wi-Fi PUBG'ga o'ynagani yaxshi. Wi-Fi gula. Hop, iPhone 6 Plus so'raganlarga 100 usulini 128 TL, natija 950 ming so'm. Ko'rishlar mumkin. Hop, endi iPhone'larimiz bitta qoldi mana. 7 Plus korobka hujjatligi esa 256 TL 1 million 750 ming so'm 100 usulini qo'yilgan bunga. Hop, endi bo'lmasa S22 Ultra ko'rishlar mumkin. 102 yaqinlashtirib beradi. Telefon holatlari ideal. Hech qanaqa fomon degan narsalar yo'q.
xotiralariga keladigan bo'lsak, buni xotiralari 12256 bo'ladi, 5000 amper batareyka. Telefonimiz 420 dollar qilib beramiz oxirgi narxlar bilan. S15G, S15G'de taklif qilamiz. Yani kimge? Taksis chakalarimizga S15G telefonu taklif qilamiz. Çünkü S15G telefonumuz ekran tomonda ham katta. Maza qilib ishlatasizlar, u qo'yib qo'yganda ham chiroyli turadi. Hop, telefonimizni quvvatlariga keladigan bo'lsak, batareyka quvvati 4500 mAh batareyka bo'ladi. 8G 512 TL telefonimiz. 512 GB xotira. PUBG'da ham 60 FPS ko'tarib beradi. Shu telefonimizning narxi 2250 ming so'm qilib beramiz. S10 o'zini so'raganlar, S10 o'zi ham bor, 8G 128 TL 1850 000 so'mga. Ixchamroq ishlatadiganlarga qo'lda ham ixcham, hamma joyi masalan rolda ketayotganga ham oson bo'ladi. Buni biz 1850 000 so'm qilib beramiz. Yana ham ixcham bo'lsin deganlarga 1350 000 so'mga S10E telefonimiz. Juda ham ixcham holatda ko'rishingiz mumkin. Ushbu telefonimizni 1350 000 so'm qilib beramiz. A partiya qiziqadiganlarga A82 telefonimiz ko'rishlar mumkin. Bezimeka holatda 6G 128 TL Mekadan o'tkazib beramiz 1850 000 so'mga. Hop, keyingi telefonlarimiz A51 5G ko'rishlar mumkin, yillari ham. Batareyka quvvatlari bunda bosilib ketib qoldi. 4500 mAh batareyka bo'ladi. Shu telefonimizda Mekadan o'tkazilgan xotiralarini ko'radigan bo'lsak, xotiralari 6 GB 128 TL. Shu telefonimiz 125 dollardan 2 dona bor naличida. Bemalol aloqa qilib olasizlar. Ha, aytgancha, ha, masalan, o'ylaysizlar, sizlarda kreditka ham bormi desizlar, albatta kreditka ham qilib beramiz, faqat uzum nasiya orqali bo'ladi, ish haqi kerak bo'ladi uning uchun, yoki pensionerlik odam bo'lish kerak, har doim plastikda pul aylanib yurish kerak. Uzum nasiya masalan qanaqa bo'ladi, ish haqingiz обязательно bo'lishi kerak uning uchun. Oddiy odamlarga 800 000 so'm limit chiqarib beradi, ish haqi borlarga undan ko'proq chiqarib beradi, 1 milliondan 20 million so'mgacha limit chiqarib beradi. Masalan, kimda kimda limit bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar, nasiya savdoga ham, ya'ni kreditga ham qilib berishimiz mumkin. Oldindan 0% to'lov bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hop, keyingi telefonimiz shunaqa telefonlarga qiziqadiganlarga Z Flip. Ko'rishlar mumkin. Ancha munchaga ekran anaqa bo'lmaydi, xudo xohlasa. Bu yerda ozgina petnosi bor. Lekin Z Flip 4. Batareyka quvvati 3700 mAh batareyka. Xotiralariga keladigan bo'lsak, 8G 256 GB xotira bo'ladi. Ko'rsatamanki, ushbu telefonimizni 275 dollar qilib beramiz oxirgi narxlarda. Note 10 Plus so'raganlarga 512 GB xotira 235 dollar Mekadan o'tkazilgan holatda, holatlari o'ta ham tiniq holatda. Ko'rishingiz mumkin. Yana bitta telefonimiz 8G 128 TL. Samsung'a qiziqadiganlar juda ko'p, to'g'ri. 71 batareyka quvvati 4500 mAh batareyka bo'ladi. Ushbu telefonimizni oxirgi narxlar bilan 125 dollar qilib beramiz buni. Hop, keyingi telefonimiz juda ham legenda bo'lgan, u ham o'zining davrida, chunki LG Velvet telefoni 8G 128 TL 1 750 000 so'm Mekadan o'tkazilgan holatda. Stage 5G 6G 128 TL 1 150 000 so'm. Honor 8B 9B demoqchi edim. 9B 5G ko'rishingiz mumkin. 256 TL. Shu telefonimizni 2 350 000 so'm qilib beramiz. Keyingilar endi Samsung Galaxy A15 telefoni 6G 128 TL tarafga hujjati bor, yili ham yangi telefon, 5000 mAh batareyka bo'ladi. Shu telefonimiz 1 650 000 so'm qilib beramiz. Hop, endi yangi telefonlar oxirida aytib o'tamiz. Redmi Note 12
6128 sali 1.300.000 so'm eskirabki holatda. Bitta shuni kalopkaligi bor. Kalopkaligi 1.650.000 so'm 6128 sali. Holatlari tana. Redmi 4X telefoni 700.000 so'm 32 tali kalopka hujjatlari bor. Redmi Note 10 imiz 4128 sali 1.050.000 so'm. A41 telefonimiz ko'rsatilgan holatlarda 64 tali bo'lishi kerak. Bunimiz 1.150.000 so'm beramiz oxirgi narxlar bilan. S9 telefonimiz 64 tali 800.000 so'm. A03 so'raganlarga 32 taligi 5000 amper batareyka bilan 650.000 so'm beramiz. Xudo xohlasa arzon-arzon telefonlarni chiqarib beramiz sizlar uchun. O'zbekiston bo'ylab dastavkalaringiz mutlaqo bepul. Albatta 1 million so'mdan yuqori xaridni amalga oshirgan bo'lsangiz, EMU pochta orqali bo'ladi. Faqat bizni pochtamiz qanaqasiga bepul bo'ladi, eslatib o'tamiz. Pochta ofisidan pochta ofisigacha dastavkalar mutlaqo bepul bo'ladi. Agar uyingizgacha bo'ladigan bo'lsa, uyingizgachani pulini qo'shib berasizlar, ya'ni kuryer xizmatini qo'shib berasizlar. Telefonimiz S21 2 million so'm 8256 tali ko'rishlarga imeykalarni o'tgan holatda ishlashlari ham zo'r xudo xohlasa. Va Redmi 10 650.000 so'm oynasi alishgan 128 tali garantiyalar beriladi. Redmi 9 da o'zi qish kelyapti, svetlar o'chadi. Shuning uchun batareyka yaxshi telefon olish kerak. Batareyka yaxshi telefon qanaqa? 6000 amper batareykali telefon bo'ladi. Redmi 9T telefoni 4ga 128 tali 1.150.000 so'm 6000 mAh batareyka bo'ladi. Budjetli variantda telefon tutaman uka deganlarga, budjetli variantda Redmi 9 a 32 GB xotira 550.000 so'm. Infinix ham ishlataman deganlarga, atiga 800.000 so'mga Infinix'imiz bor. Buni ham bir qator xarakteristikalar bilan tanishtirib o'tamiz. Hot 11 Play telefoni 64 GB xotira, 4 GB operativka, 6000 mAh batareyka. Bunimizda ham batareykasi anchagina kuchli ekan. Buni ham olishinglar tavsiya qilaman. Chunki batareykasi ancha baquvvat. Redmi 32 tali 550.000 so'mga. Arzon telefon so'raganlarga mana 250.000 so'm va 350.000 so'm SIM karta tushmaydi, bezimaydi holatda. Vivo 8128 tali 1.450.000 so'm. Arzon telefon so'raganlarga mana planshetimiz ham bor Huawei 550.000 so'mga. Xo'p, keyingi telefonlarimizga keladigan bo'lsak, Tecno Pova telefonimiz 1.250.000 so'mga. Kalopka hujjatlari bor, Neo 3 128 tali bo'ladi. Shu telefonni 1.250.000 so'mga beramiz. Oxirgi narxlar bilan Redmi 13C'miz ham bor. 4ga 128 tali 1.350.000 so'm, kalopka hujjatlari bor, 5000 amper batareyka bo'ladi. Redmi Note 12 kalopka hujjatligisi 1.550.000 so'm, 4ga 128 tali imeykalarda o'tkazilgan holatda. Redmi Note 13 so'raganlarga Note 13'imiz ham kelgan, 1.850.000 so'm, 128 GB xotira, kalopka hujjatlari bor telefonimizda. Xo'p, keyingi telefonimiz M partiya qiziqadiganlarga 6000 amper batareykali telefonimiz 1.150.000 so'm, 464 GB xotira bo'ladi. M partiya qiziqadiganlar, bemalol qo'yib chiqasizlar. Xo'p, iPhone 7 la yana. iPhone 7 kalopka hujjatligi albatta 850.000 so'mga iPhone 7 imiz, 76 yo'q bo'lsa 128 talik. 950.000 so'mga 100 yo'q bo'lsa 32 tali iPhone 7 imiz. Buni ham ko'rishlar mumkin. Holatlari ham yaxshi holatda. Xo'p, keyingi telefonlarimiz yangi telefonlarga o'tib ketamiz endi. A22 qopdi. A22 kalopka hujjati bor. Ko'rishlar mumkin. Bu ham ancha o'zini puliga uveren telefon. Chunki xotiralari ham 4ga 64 GB xotira bo'ladi. Bu telefonimiz 1.550.000 so'mga beramiz. Keyingi telefonimiz Redmi Note 12. 4ga 6ga 128 tali 1.550.000 so'mga kalopka hujjatlari bor. Shu telefonimiz ham. Xo'p, keyingisi Tecno Pova Neo 3, bu ham 8ga 128 tali 1.350.000 so'm.
Endi yangi telefonlar arzoncha variantda Redmi 9A telefoni 5000 mAh batareyka, 2 GB operativka, 32 GB xotira bo'ladi. Ishlashlari cho'tki telefon, korobka hujjatlari yangi, ochilmagan, ko'rishlar mumkin. O'zlar ocha olasizlar. Ushbu telefonni o'zi 85 dollarga xarid qilishinglar mumkin. Bemalol xarid qilsanglar bo'laveradi. Hop, Tecno Spark telefonimiz 105 dollar. Ko'rishlaringiz 8G 128 sari ekranlari 120 Gz ishlab beradi. 667 düyüm ekran. Hop, keyingisi Mobia firmasidan telefonimiz. Hop, bu Mobia Music chunki baland ovoz chiqaradi. Anchagina 5000 mAh batareyka, 128 sari xotira. Telefonimiz yangidek. Bu telefonimizni 1 million 300 ming so'mga beramiz. 1 million 300 ming so'mga işte 3-4 kun ishlangan telefon. Ochgan, ishlatmagan. 128 tali Tecno Spark 2024 Go 8G 128 tali ushbu telefonimiz atiga 110 dollar. Yana yangi telefonlarimizdan endi shularimiz ekan. Noqator. Bular telefon tepada telefonlar korobkalari kimga masalan raskladushka telefon yoki klaviaturali telefonlar kerak bo'lsa ham mana ko'rishlar mumkin. Klaviaturali telefonimiz 255 ming so'mdan. O'zim ham bundan ishlatdim bu raskladushkada B311V dan. Telefon yaxshi ekan, o'zim ishlatib ko'rdim. Hammalarga tavsiya qilaman. Ushbu telefonimiz 300 ming so'm. 300 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'laveradi bemalol. Yana bir qator manzillarimizni eslatib o'taman. Andijon viloyati, Shahrixon tumani, Makro 2-chi qavat, 21-chi do'kon. Telefon raqamlarimiz 91 kodi bilan 061 0216 hamda 77lik 295 0100 telefon raqamlariga bemalol murojaat qilib, O'zbekistonning Luboy nuqtasiga telefon zakaz qilishlaringiz mumkin. Xudo xolasa assortimentlarimiz ko'p, yana yangi tovarlarimiz keladi. iPhone, Samsung, Redmi hamma smartfonlardan bor. Uzun nasiya aytib o'tganimizdek, uzun nasiyadan ham qilib beramiz. Albatta limitlar bo'lishi shart. Hammaga rahmat, ajratgan vaqtingizga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'konimizda hammalarni kutib qolamiz.